Barselona haqida top 5 faktlar. Birinchi fakt: Barselona bir mavsumda 6 ta sovrin yutgan birinchi klub hisoblanadi. Barselona 2009-yilda naqd 6 marotaba sovrin yutishga erishgan. 2009-yilgacha hech bir klub bir mavsumda 6 ta sovrin yuta olmagan. Ikkinchi fakt: Barselona La Ligada 100 ta ochko to'plagan yagona klub hisoblanadi. 2011 va 2012-yildagi mavsumda 38 ta o'yinda 100 ta ochko to'plagan yagona Ispaniya klubi. Uchinchi fakt: Barselona bir mavsumda 190 ta gol ura olgan yagona klub hisoblanadi. Barselona 2011 va 2012-yildagi mavsumda barcha turnirlar asosida 190 marotaba gol ura olgan yagona klub. To'rtinchi fakt: Barselonada o'ynagan futbolchilar eng ko'p oltin to'p yutgan futbolchilar hisoblanadi. Barselonada naqd 14 marotaba oltin to'p yutilgan. Beshinchi fakt: Barselonada o'ynagan eng kuchli triolardan biri bo'lgan